Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men bu ayol bilan ishxona hovlisida tasodifan tanishib qoldim. Doimo ko'zoynakda yuradigan, 45 yoshlardagi baland bo'yli, oqsariqdan kelgan bu ayolning g'alati kiyinishi, o'ta mulozamatliligi, doimo jilmayib turishi har qanday odamda unga nisbatan qiziqish uyg'otar edi. Mening u bilan do'stlashib ketishimga ham ayolning g'ayritabiiy fe'li yoki o'ta mulozamatliligi sabab bo'lgandir ehtimol. Dugonamning ismi jismiga monand Mubina edi. Mubina bilan ancha vaqtdan buyon muloqotda bo'lsam-da, dugonamning menga na ichki dunyosi va na maqsadi yashirin edi. Dugonam takabbur, gapdon, san'at shaydosi bo'lib 3-4 ta tilda so'zlasha olardi. Aktyorlik mahoratini-ku maqtamasam bo'lmaydi. Xonalarimiz yonma-yonligi uchun ishxonada tez-tez birga tushlik qilib dardlashib ham turardik. Mubina o'zi oilasi haqida gapirsa-da sir bermas, menim haqida bilib olayotganini sezmasdim ham. Chunki men bir qop yong'oq edim. Axir Mubina mening sodda tomonlarimni bilib olib, vujudimga kirib olganini sezmay qoldim. Unga shunday o'rganib, ishonib qolgandimki, endi uning maslahatsiz qaror chiqarmasdim. Hatto men ahmoq yillar mobaynida mashaqqat bilan uy sotib olish uchun yiqqan pullarimni ham beixtiyor dugonamga topshirganimni bilmay qoldim. Uning dugonajon shu paytgacha dilimga yaqin insonni topa olmagandim. Endi sendek sirlashib, dardlashadigan do'stim bor. Seni bir kun ko'rmasam sog'inib qolaman degan til yog'lamaliklarga ishonibman. Bir kuni Mubina biznikiga mehmonga keldi. Bolalarim bilan quyuq salomlashdi, suhbatlashdi. Men esa dasturxon tuzash bilan ovoraman. Gaplashib o'tirdik, tamaddi qildik. Anchadan so'ng uni uyiga kuzatib qaytarkanman, to'ng'ich o'g'lim, ona, dugonangizning so'zlari xuddi yasamaga o'xshaydi. Ko'rinishi, hatto kulgisi ham yasamadek. Siz juda soddasiz, ish qilib ehtiyot bo'ling, negadir dugonangiz menga yoqmadi, dedi. Hammadan ayb izlayverma, shu odating yomonda. Mubina ochiq ko'ngil ayol, menga yomonlik qilayotgani yo'q-ku, deya javob berdim o'g'limga. Bir kuni Mubina, dugona, siz uchun mahallamdan bir kampirning uyini arzon garovga gaplashib, 200 dollar ham berib qo'ydim. Yiqqan pullaringizga uyini olib bersam, ikkovimiz bordi keldi qilib yurardik, deb qoldi. Men quvonganimdan uni quchoqlab oldim. Pullaringizni avval Turkiyaga borib, tijoratga sarf qilamiz va ko'paytirib, so'ng uy olamiz. Men garovga bergan pulni keyinroq olaveraman, dedi Mubina. Dugonamning aytishicha, har yili Turkiyaga tijorat maqsadida borib, ayollarning kiyim-kechaklarini olib kelib sotar va anchagina daromad qilar ekan. Pul jamg'arganimni bilgach, meni ham Istanbulga borishga qiziqtirib, hatto men to'g'rimda u yerdagi do'stiga aytganini ta'kidlardi. Mubina turk xalqining hayoti, dengiz go'zalligi haqida so'zlab, mening u yurtga qiziqishimga olov purkardi. Bir kuni xorijdagi do'stining ijodimga qiziqayotgani, agar borsam, u yerda kitobimni chop ettirishda yordamlashmoqchi ekanini aytdi. Agar kitobim bosilib, katta miqdorda gonorar olsam, kelib hovli sotib olishim mumkinligini aytganida, Mubinaning gapiga chippa-chin ishondim. Bir kuni Mubina menga bir turk yigitining rasmini ko'rsatib, "Mana, do'stim rasmini yuboribdi. Agar Turkiyaga borsak, bizni Istanbul, Ankara, Antalya shaharlarida aylantirib tomosha qildirmoqchi. Tayyorgarlik ko'ravering. Men bilan birga ketasiz," dedi. "Yo'g'i, 10 yildan buyon yiqqan pulimni ishlatib qo'ysam, uysiz qolaman-ku. Namuncha qo'rqasiz? U yerdan 2 barobar qoplaydigan narsalar olamiz. Turkiyada qora mayizni juda qimmatga olishadi. Men milliy so'zana va kashtalarimizdan olib qo'yganman. U yerda oladigan mijozlarim bor. Siz esa qora mayiz sotasiz. Men sotuvchilikni bilmasam, qanday sotaman? Yoningizda men borman, nimadan qo'rqasiz?" "Bo'pti, borganim bo'lsin." Mubinaning gapidan quvonib, safarga tayyorgarlik ko'ra boshladim. Dugonam tanishlarining oldiga sovg'asiz bormasligini, men ham sovg'a uchun xarajatlarga pul berishimni so'radi. Aytgan pulini berdim. Ikkimiz pulimdan 100 kilo qora mayiz ham xarid qildik. Jo'nash oldidan pullarimni yo'qotib qo'ymaslik uchun Mubinaga berdim. Samolyotga chipta oldik. Tong saharda yuklarni qutilarga joylab, aeroportga jo'nadik. Samolyotga chiqish oldidan ortiqcha har bir kilo yuk uchun haq to'lanar ekan. Ichim zil ketib,
ortiqcha har bir kilo yukim uchun 5 dollardan pul to'ladim. Samolyot havoga ko'tarildi. Birinchi uchishim emasmi? Juda hayajondaman. Yuragimda qo'rquv, xavotir, xayolimga har narsa kelar, negadir ketayotganimga pushaymon edim. Bir necha soatdan so'ng styuardessa Istanbulga qo'nayotganimizni e'lon qildi. Yuklarni postdan juda qiyinchilik bilan olib o'tdik. Olgan mayizlarim uchun ancha to'xtatib ham turishdi. Ayniqsa, ularni taksiga joylaguncha qora terga botdim. Biz Istanbul markazidagi arzon mehmonxonalardan biriga joylashdik. Erkaklar ham ko'tara olmaydigan yuklarni ortmoqlab, rosa charchagan ekanman, toshdek qotib uxlab qolibman. Ertalab tursam, hamma yoq charog'on. Shahar dengiz bo'yida joylashgani uchun juda gavjum va go'zal edi. Ammo havosi nam va dim bo'lib, namlikdan negadir o'pkamga havo yetishmasdi. Nonushta qilganimizdan so'ng yuklarni aravaga ortib, Misr bozori qaydasan deya aravakashning ortidan jo'nadik. Tog'li hudud tomon emaklab, tinka madorim quridi. Jahon bozoriga dunyoning har tomonidan tijoratchilar kelar ekan. Bu bozor juda katta bo'lib, odamlarning ko'pligidan yurib bo'lmasdi. Qiynala-qiynala bozor ichkarisidan Mubinaning tanishlarini topdik. Ular narsalarimizni sotish uchun bizga kichkina joy berishdi. 2-3 kundan buyon bozordamiz. Qani birov mayiz necha pul deb so'rasa, dugonam 2 kunda narsalarini sotdi-da, tanishlarini izlab ketdi. Men esa bozorda qoldim. Xayriyatki, yonimda o'zbek tilini biladiganlar mayizni sotishimga yordamlashdi. 10 kun deganda mayizni 2 baravar arzonga sotib, dahmaza yukdan qutulganimga xursand edim. Dugonam tanishlarining oldiga ketar, biz faqat kechki mehmonxonada ko'rishardik. Bir kuni Mubinaga meni nashriyotga olib borishini, do'sti kitobimni chiqarishga yordam bermoqchiligini eslatdim. Va'dasiga binoan do'sti bilan uchrashtirishni so'radim. Mubina esa uchrashuvni paysalga solardi. 20 kunlik sayohatning yarmi o'tganda Mubinaning tanishi keldi. U rasmdagi yigit edi. Dugonam meni aldagan ekan. Tanishi men haqimda bilmas ham emish. Shunda meni aldab olib kelganini tushundim. Ehson ismli yigit bizni 3 kun mashinasida shahar bo'ylab aylantirdi. Paroxodda dengizga sayr ham qildik. Hatto bir muddat qimmat mehmonxonada yashadik. Ularning munosabatidan avvaldan yaqinliklarini bildim. Kunlarning birida Mubina bir lahzaga tashqariga chiqqanida Ehson menga shilqimlik qildi. Men bundan qattiq g'azablandim. Shundan so'ng menga yigitning munosabati teskarisiga o'zgardi qoldi. U Anqaraga qaytdi. Ehson qandaydir qurilish obyektida rahbar bo'lib, 2 kundan so'ng dugonamni yoniga taklif etdi. Men esa dugonam bilan yolg'on gapirgani uchun urushib qoldim. Ammo ertasiga dugonam o'zi bilan Anqaraga borishimni so'radi. Men o'zim mehmonxonada yolg'iz qolishdan qo'rqib, Mubinaga ergashdim. Avtobus bekatiga borgach, yo'l chiptasining qimmatligini ko'rib, borishdan voz kechdim. Nima qilsang qilaver, men ketdim degancha jo'nab ketdi Mubina. Men yig'lagancha mehmonxonaga qaytdim. Mubina 5-6 kun Anqarada qolib ketdi. Yolg'iz qolgan kunlarim men uchun yildek edi. 2-3 kun xonadan chiqmay, uyquga zo'r berdim va ovqatlanmadim ham. Bir kuni ertalab xonamga 30 yoshlardagi ayol keldi. 2-3 kun shu yerda tunayman. Xonamizda ustalar ishlayapti dedi u. Bemalol qayerliksiz, nima ish bilan keldingiz deb so'radim. Ehsiz so'ramang, men aytmay opa, men Samarqandlikman. Bir dugonam bilan bu yerga kelganimizga 2 yil bo'ldi. Endi o'z uyimga qayta olmayapman. Dugonam esa bir boyvachchaga tegib olgan. Meni deport qilishgan. Katta jarimam bor. To'lamasam qo'yib yuborishmaydi. Buning ustiga buyragimni shamollatib, it azobini tortyapman. Doktorga ko'rinsangiz bo'lmaydimi? Qayoqda? Bu yerda shifokor xizmat narxi juda baland. Hatto dorixonadan dorilarni olishga kuchim yetmayapti-yu. Unda uyingizga qayting. Qarzlarimdan qutulay. Albatta ketaman. Uyda qari onamga 2 qizimni tashlab kelganman. Bilsangiz, ularni sog'inib har kuni yig'layman. O'zingiz nima ish bilan kelgansiz? Biz dugonam bilan sayohat uchun kelgandik. Biz yurtimizni sog'inib ketolmayapmiz u. Sizlar yurtdan bu yoqqa kelibsizlar. O'rningizda bo'lsam, aslo bu yerlarga kelmasdim. O'z yurtingdan aziz narsa yo'q ekan. Biz ham sayohat, ham tijorat uchun kelgandik. Ha, 2 kun oldin sizlarga ko'zim tushgandi. Dugonangizni taniyman.
burungi yili ham kelgandi, suhbatlashgandik. Negadir meni tanimadi, rosa gapdon ayol, bizga ko'p va'da berib aldab ketgan. Ha, u bu yerga kelgach men bilan ham muomalasi o'zgardi. Men o'zimcha pulim borligi uchun meni bu yerga olib keldimikin degan xayoldaman. Bilmadim, meni begona joyda yolg'iz tashlab, tanishining oldiga ketgani uchun juda xafaman. Ammo kutishdan boshqa choram ham yo'q. Juda sodda ekansiz. Ish qilib unga aldanib qolmang. Ha, shaharga aslo yolg'iz chiqmang. Bu yerning erkaklari begonaligingizni sezishsa, darrov ortingizdan ergashadi. Biz o'rganib qolganmiz. Endi pushaymon qilganimiz bilan kech. Men ham aldanib, musofir yurtda 2 yilki sarsonman. Har kuni onam va qizlarimni tushimda ko'raman. Ona yurtning sog'inchi yuragimni pora qiladi. Sarson, sargardonlik, aldov, zo'rlash kabi qabihliklarga duch keldim. Boy xonadonlarda xizmatchi, qariyalarni parvarishlash kabi ishlarni bajardim. O'z yurtingning qadrini bilmay, o'zgalardan qadr kutib bo'lmas ekan. Ayniqsa, har bir narsa pul bilan o'lchanadigan bu yurtda xo'rlanishlardan ko'zim qotib ketdi. Endi bolalarim va onamni ko'rish istagidan o'zga maqsadim qolmadi. Ammo qachon jarimani to'lab yurtimga qaytaman, buni Alloh biladi, deya ko'zlarida yosh qalqdi ayolning. Unday demang, hayotning sinovlari ko'p. Har kimning taqdiri Alloh tomonidan peshonasiga yozilar ekan. Xatolaringizni anglabsiz. Nasib etsa, onangiz va bolalaringiz bag'riga qaytasiz. Qolgan hayotni mehnat qilib, gunohlardan forig' bo'lish yo'liga bag'ishlang. Vatanga qaytsangiz, ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Noumid bo'lmang. Mana, men ham dugonamning shirin so'zlariga aldanib, necha yillab mehnat qilib topgan pullarimdan ayrilib o'tiribman. Undan ko'ra issiq uyimda bolalarimning bag'rida o'tirmaymanmi? Bunday bo'lishini kim bilibdi? Opa, agar yurtimga qaytish nasib etsa, hech qachon o'zga yurt nonini havas qilmayman. Astoydil mehnat qilaman. Bolalarimga, uy-joyimga egalik qilaman. U ayolga taskin berib uxlagani yotdim. Tush ko'ribman. Shunda Mubina Anqaradan kelib, Ehsonning jipida Istanbulni aylanib yurganmish. Men ularning ortidan to'xtanglar deya yugurarmishman. Ular esa meni mazah qilgancha mendan uzoqlashib borisharmish. Ertalab ko'rgan tushimdan tabim xira bo'lib uyg'ondim. Ish qilib dugonam meni begona yurtlarda tashlab ketmasin-da. Xudo asrasin. Unda jigarbandlarimning ahvoli nima kechadi deya xavotirga tushdim. Hayollarimdan o'zim qo'rqib yig'lay boshladim. Xudodan dugonamga insof tiladim. O'sha kuni aksiga olib Mubina kelmadi. Siqilganimdan nima bo'lsa bo'lar, meni bo'ri yermidi degan o'y bilan shahar aylangani chiqdim. Oqsaroy mavzesidan o'tayotib, mehmonxona yonida turgan tanish jipga ko'zim tushdi. Yuragim dukkullay boshladi. Atrofga alangladim. Dugonam va Ehsonning shu yerdaligini anglab, mehmonxonaga kirdim. Nazoratchidan so'rab, ularni 2 kundan buyon shu yerda yashayotganligini bilgach yig'lab yubordim va afsuslangancha mehmonxonaga qaytdim. Xo'rligim keldi. Nahotki dugonam pullarimdan foydalanib, menga nisbatan shunday vijdonsizlik qilsa, shumi do'stlikka javob, shumi sadoqat. Demak, u menga soxta do'st tutinib, yasama mulozamat ko'rsatgan ekanda, men ahmoq unga aldanib o'tiribman. Ketadigan kunimiz jo'nashga 2 soat qolganda, hech nima bo'lmagandek iljaygancha xonaga Mubina kirib keldi. Dugon, yaxshi o'tiribsizmi? Biz hozirgina Anqaradan keldik. Qarindoshlari qo'yishmadi. Rosa mehmon qilishdi. Hoyna-hoy tushlik qilmagandirsiz deb sendvich olib keldim. Issiqqina yeb oling. Men ovqat yemasligimni aytdim. Uning nega yolg'on gapirayotgani, kecha mehmonxona oldida mashinalarini ko'rganimni aytib dodlab yig'ladim. Dugonam biroz jim turgach, sensirab baqira boshladi. Ha, sen meni kim deb o'ylaganding? Men undan mehr topdim, yaxshilik topdim. Shu paytgacha erim bera olmagan mehrni berdi u. Ketgan pullaringga achinyapsanmi? Unda kelma edi. Sen bilan borganimda gaplashaman. Ana, xohlasang katta ko'cha, ketaver o'zing. Mening orqamdan xorijni ko'rib, rahmat deyish o'rniga yuzimga sapchiyapsanmi? Sen oppoq yuribsanmi? Meni kim deb o'ylayapsan? Agar borganimizdan so'ng men haqimda birovga bir nima desang, ustingdan shunday mag'zava ag'daramanki, boshingni ko'tarib yura olmaysan. Sen bilan adibayda aytishish uchun kelganim yo'q. Odamgarchilik yuzasidan kelgandim. Endi o'zing ketaver, aeroportda uchrashamiz.
Mubinaning shang'illashidan qotib qolgandim. U qo'ynimga kirib olgan ilon, undan har narsani kutish mumkin edi. Men na til bilardim va na biror kishini tanirdim.